Bolalar, shoshma, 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 qara. Farruh, san birdan стук berib tursan, qara. Ikkitalik taktda. Yo'q, hali boshlamadim man. I deganida boshlaysan, shoshma. Qara, ikkitalikka. 1 2 davom etamiz. 1 2. Birdaniga chirillaysan-da. San sekinroq pastda davom, anaqa. Shunaqa desang ham bo'ladi, o'g'lim, qara. Sekinroq tanaffus qilib qotib qolasan. O'sha payt nima qilib turgan, shug'ullanib turgan, qara. Firdaus, birdaniga chinqirasanda, keyin jim bo'lib tez chaqirgan mana shunda zo'r muzika chiqadi. Yo'q, shoshma, shoshma. Bitta Farruh, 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 san ayi, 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 ayi deb tez. Keyinchi endi tezlantirdim. Sizga nima yetishmayapti hayotim? Nima kamlik qilyapti hayotingizda? Manmi? Agu, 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 agu qilgisi kelyapti man bilan. Akangda qizg'anchiqlik qilyapti. Akang mani qizg'anyapti sendan. Gapir. Nima xohlaysan? Yoz qilamizmi? Firdaus, shoshmay tur, hozir bizni to'xtatdik. Bunga endi yetib kelibdi-da, Farruh. Nima qilamiz? Muzikani boshqatdan chalamizmi? Ha? Qani, ketdik. I, bugungi musiqamiz o'z nihoyasiga yetmabdi hali. Nima deb nomlasak bo'ladi bu simfoniya san'at asarini va sizlarni uylarda qanaqa musiqalar chalinyapti? Yozib qoldiringlar.